Samarqand Davlat Universiteti Agrobiotexnologiyalar va oziq-ovqat xavfsizligi fakultetida siz va biz barchamiz iqtidorlimiz shiori ostida fakultet talabalarining birinchi forumi o'tkazildi. Forum ko'tarinki va noan'anaviy ruhda o'tdi. Undan asosiy maqsad talabalarni puxta bilim egallash orqali muvaffaqiyatlarga erishish mumkinligini ko'rsatish, o'z iqtidor hamda qobiliyatlarini ro'yobga chiqarish uchun ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlashdan iborat. Tadbir yuqori kayfiyatda boshlandi. Uni fakultet dekani dotsent Toshpo'lat Rajabov ochib, talabalarni birinchi forum bilan tabrikladi. Samarqand Davlat Universiteti xalqaro hamkorlik bo'yicha prorektori Muxtor Nosirov yoshlarga o'zining samimiy tilaklarini yo'llab, ularni ko'proq chet tillarini o'rganishga va chuqur ilm olishga chaqirdi. Shuningdek, forumda talabalarni tabriklash uchun fakultetning xorijlik hamkorlari ham ishtirok etdilar. AQShning Yuta Davlat Universiteti, Turkiyaning Anqara Universiteti va Yaponiyaning Tottori Universiteti professor o'qituvchilarining to'g'ridan-to'g'ri chiqishlari va yo'llagan motivatsion tabrik so'zlari talabalarni behad quvontirdi. Ularga katta kuch va ruhiyat bag'ishladi. Forum doirasida fakultet driverlari tanlovida e'lon qilingan turli nominatsiyalar bo'yicha g'olib deb topilgan iqtidorli va tashabbuskor talabalar tantanali ravishda sertifikat va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Talabalar tomonidan tayyorlangan turli sahna ko'rinishlari barcha ishtirokchilarga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Birinchi marta o'tkazilgan forum talabalarda katta taassurot qoldirdi. Fakultet dekani dotsent Toshpo'lat Rajabovning ushbu forum keyingi yillarda fakultetning doimiy an'anasiga aylanishi haqidagi taklifi talabalar tomonidan bir ovozdan qo'llab-quvvatlandi. Siz biz barchamiz iqtidorlimiz shiori ostida talabalar forumi o'tkazilayotgan, ya'ni bu birinchi marta bo'lib o'tyapti. Biz bundan juda ham xursandmiz. Yosh fakultet bo'lishimizga qaramasdan bizda juda ham talaba yoshlarimiz juda ham ko'plab marralarga erishgan, muvaffaqiyatlarga erishgan. Sport yo'nalishi bo'yicha ma'naviy va ma'rifiy tadbirlar bo'yicha ham yutuqlarimiz juda ham ko'p va bugun bizlarning hammasini hisobot konsert ham desak bo'ladi. Tadbir haqiqatan ham ko'tarinki va zo'r kayfiyatda, ruhiyatda o'tmoqda. Bugun tashkil etilgan talabalar forumida o'tkazilganda bizning xalqaro aloqalarimiz juda ham kuchli ekanligini bildik va bu yerda Amerikaning Yuta universiteti, Germaniya va Turkiyalik professor o'qituvchilarning bizga yo'llagan tabriklari juda ham yoqdi. Bundan mamnunman juda ham va Amerika universiteti, Yuta universiteti professori Roger Paulning fikrlari menga juda ham yoqdi.